Ertalabdan do'stlar, kunimiz juda ham bir zo'r boshlandi. Oyna prosta o'zidan o'zi sinib ketdi. Kommentariyada aytinglar, nimadan bo'lishi mumkin? Hayot bilan bog'liq masalalar haydovchilarimiz tomonidan. Ha, qara, avtomobilni nimaligini tushunishi odam oliygohda siz aytgan institutni bitirish shart emas. Tushundingizmi? Haydovchi sifatida o'tirib ham bilasiz. Avtomobilni ana nimasi xavfsizlik jihati qanchalik talabga javob beradi yo'q. Agar rasmiy shunchalik deyotgan bo'lsangiz, davayte keng bir xil ham hammaga yondashil. Nimaga arzon avtomobillarda xavfsizlik aro yostiqchalar boshqalar chiqmaydi. Damazlarda boshqalarda faqat qimmatiga chiqarasizlar. Go'yoki arzonida odam haydamaydi, faqat qimmatida odamlar yuradi. Yo, arzon mashina olgan odamning qadri yo'qmi? Nimaga bir xil yondashmaysiz? Tekin xavfsizlik kamarini ham taqmayapti-ku haydovchilar. Bunda mana qara, xavfsizlik kamaridan tashqari yostiqcha degan narsa bormi? Mana haydovchining o'rindig'i, odamlar haydovchining o'rindig'i. Shuni orqa tomonidan bunda o'tkazib, avtomobilni aldiydi kerak bo'lsa.